New Roundup 3. Birinchi mavzuni o'rganishni boshlaymiz. Birinchi mavzuni ochamiz. Birinchi mavzu plurals of countable and uncountable nouns. Sanaladigan va sanalmaydigan otlar hamda plurals ko'pligi. A qoidaga qaraymiz birinchi navbatda. A qoidada aytilyaptiki, countable nouns sanaladigan otlardir. Qaysiki counted can be counted sanalsa bo'ladi. Misol uchun bu kitob, ikkita kitob, uchta kitob yoki mevalar 4 ta olma, 5 ta olma, 8 ta odam, 9 ta. Misol uchun mushuk, bularni sanashimiz mumkin. Demak, mana shular sanaladigan otlar hisoblanadi. Va sanaladigan otlarning ko'pligini hosil qilish uchun s qo'shimchasini qo'shamiz. B qoidaga qaraymiz. B qoidada aytilyaptiki, agar so'zlar s, ikkitasi sh, ch, x, o bilan tugasa, biz u so'zlarga s qo'shamiz ko'pligini hosil qilish uchun. Demak, oddiygina s emas, agar mana shu 5 ta harf yodlab olamiz, s, sh, ch, x, o bilan tugasa, s qo'shamiz. Bizda 4 ta mustasno bor ekan. Mustasno degani qoidaga bo'ysunmaydigan, qoidaga tushmaydigan so'zlar. Masalan, radius o bilan tugayapti, aslida s qo'shishimiz kerak, lekin bunga s qo'shilmas ekan. Qolgan 3 ta so'z ham xuddi shunaqa, demak, yodlab olamiz bu so'zlarni. Radios, pianos, fotos, videos. Hammasi yaqin o'tmishda yaratilgan muomalaga kirgan so'zlar. 3-qoida S qoidaga qaraymiz. S qoidada aytilishicha, agar so'z y bilan tugasa va y dan oldingi harf konsonant undosh bo'lsa, unda y o'chib es qo'shilar ekan. Y o'chib es qo'shilar ekan. Agar y bilan tugasa va y dan oldingi harf unli bo'lsa, oddiygina s qo'shar ekanmiz. Y o'chib ketmas ekan. Toy, toys. Misol uchun day, days. Ular misol tariqasida beriladi. Va D qoidada aytilyaptiki, agar so'z f va f harflar bilan tugasa, s qo'shganimizda f va f o'chib vesga o'zgarib ketadi. Quyida bo'lsa 4 ta mustasno so'z berilyapti, bu yerda ham f da ham 4 ta mustasno so'z bor ekan. Roofs, chiefs, handkerchiefs, roofs. Ular f bilan tugasa ham va bo'lib ketmas ekan, s uni o'zi qo'shilar ekan. Bu so'zlarni ham yodlab olamiz. Demak, roofs, chiefs, handkerchiefs, roofs. Bundan boshqa f va f bilan tugagan so'zlarga s qo'shganimizda f o'chib ves bo'lib ketadi. Oxirgi i qoida, ba'zi otlar irregular plurals bo'ladi, ya'ni noto'g'ri ko'plikda bo'ladi deyapti. Ya'ni ularga s qo'shmaymiz, o'zining maxsus ko'plik shakli bo'ladi. Endi yuqoridan shu misollar tariqasida o'rganib chiqamiz, ham takrorlash bo'ladi. Demak, birinchi mana bu nuqtaga qaraymiz. Bananas, bananlar, dogs, itlar, cats, mushuklar, books, kitoblar. Ko'plikni hosil qilish uchun s qo'shimchasini qo'shyapmiz. Ikkinchi qoidada aytilgandiki, s, sh, ch, x, o bilan tugaganda s qo'shamiz deyilgan. Masalan, mana bus s bilan tugadi, s qo'shilyapti. Buses, airbrushes, foxes, dresses, watches, tomato, s qo'shilyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Keyingi 3-qotordagi misollarni ko'rib chiqamiz. Y bilan tugasa va y dan oldingi harf undosh bo'lsa, y o'chib es bo'lib ketadi deganmiz. Baby, babies misol uchun y bilan tugadi, y dan oldingi harf b undosh. S qo'shganimizda y o'chib esga aylanib ketdi. Babies, ladies bo'lib yoziladi. O'qilishi babies, ladies bo'ladi. Keyingi navbatdagi qoida f ni qoidasi edi. F ga s qo'shganimizda f o'chib ves bo'lib ketadi deganmiz. Leaves, wife, wives. Va oxirgi 5-qoidada ba'zi otlar irregular, noto'g'ri ko'plikda bo'ladi deganmiz. Ular quyidagilar. Ularga s qo'shmaymiz, ularning o'zining ko'pligi mavjud. Child, children, food, feet, fish, fish, mouse, mice, man, men, tooth, teeth, sheep, sheep, ox, oxen, woman, women, goose, geese, deer, deer, louse, lies. Bu so'zlarni yaxshilab yodlab olamiz, so'ngra mashqlarga o'tamiz. Va mashqlarga o'tishdan oldin videoni qayta ko'ring yoki qoidalarni qaytadan yana bir marta o'qib chiqing, so'ngra mashqlarni bajarishga
o'tishingiz mumkin.